Bundan 400 yil, 500 yil burun qurilgan masjidlarni ko'rib turib, yoqingizni ushaysiz. Bilmoqchi bo'lsa borib ko'raylik-da. Mana Samarqand, Buxoroga borib qaranglar. Ilm, ma'rifat tushaganda qanaqa bo'lgan odam bor. Hozirgi musulmonlar o'sha musulmonlarning zurriyotlari, ularda qonida oqqan narsa bizning qonimizda ham bor. Bolalar kitob ushlashdan o'rniga sizlar telefonga e'tikof qiladigan bo'lib qoldinglar. Kitob o'qib, ilm o'rganishdan o'rniga televizor, internet ko'radigan bo'lib qoldinglar. Yana bir olim aytadi, Yevropaning zodagonlari ham ismlarini yozishlikka qiynalgan paytda Qurtubadagi yosh bolalar madrasaga borardilar. Yevropa rohiblari o'zlarining kanisa yozuvlarini noto'g'ri o'qiyotganlarida Qurtuba muallimlari Iskandariyadagi ulkan maktabaga teng keladigan maktabani ta'sis qilishdi. Mana shunday bo'lgan edi musulmonlar. Ilmni hamma narsadan burun qo'yishgan edi.